Mo'ynoqda yangi avtomobil ixtiro qilindi. Qizig'i u bir necha avtomobil ehtiyot qismlaridan yig'ilgan. Mashina Orol dengizining qurib qolgan maydonlarida, notekis yo'llarda bemalol harakatlana oladi va cho'l qumlarda qolib ketgan avtotransportlarni tortib olib chiqish quvvatiga ham ega. Amina Qurbaniyozova batafsil hikoya qiladi. Ixtiro muallifi Alyosha Utyuliyev o'zining yangi yo'l tanlamas avtotransportiga Burlak deya nom berdi. Orolning qurigan maydonlaridagi cho'l hududda har qanday transport ham harakatlana olmaydi. Shu bois Alyosha ixtiro qilgan transport hudud aholisi uchun muhim ahamiyatga ega. Uning ta'kidlashicha Burlak uchun 10 ta avtomobil qismlaridan foydalanilgan. Bunda ularning eng zarur qismlarini tanlab olishga to'g'ri kelgan. Машинаны ойлап тоғанысы мақсатымыз мына районымызда көлдерге кіріп шығуымызға, Арал теңіз бойларына баруымызға, тағы машина жүрмейтін жерлерден жүруімізге соған керекті болғаннан кейін ойлап тауыдық бұл машинаны. Бұл машинаның аты Бурлак, өзіміздің қойғанымыз. Бұл машинаны жинамасына алдында бір машина жинаған, тигаш болады, күзінің ішіне мини тигаш болды ол. Мынау екінші машинам қазір істеп шығарған. Loyiha muallifi o'zining avtomobillarga texnik xizmat ko'rsatish shoxobchasiga ega. Bu yerda u oldin ham Tegach nomli avtotransportni ixtiro qilgan edi. Shogirdlari bilan bugun u o'z g'oyalarini mukammal etib tayyorlashga muvaffaq bo'ldi. Balonlar 66 balonlar, gazis 66, ichinde disklari, Matiz'ning disklari bo'ladi. Oldingi amortizator stupitsalari Tikoniki, rulyoy mexanizmlari Tikoniki, tormozni sistema Tikoniki. Леветкілерді өзіміз алып қойдық, өз батып қалған кезде, бұл айынан тартып шығарымызға басқа машиналарды. Моторы Тико мотор, коробка Матиз коробка, радиаторлары Нексия радиаторлары. Қалған рамыларын бәрін өзіміз қолдан жинадық нөлден. Әмен затын ойластырдық, қандай уақытта қандай күш керек болады біздерге, қандай кезде Тиконың моторы 66-ның балонын айландыруына күш жетпейді, соның үшін коробкадан бөліп разатқыш, Ниваның разатқышын қойдық бұяққа. Muhimi bugun yoshlarimiz mamlakat va jamiyat uchun foydasi tegadigan innovatsiyalar yaratishga harakat qilishmoqda. Amina Qurbaniyozova, Azamat Mirzabekov, Qoraqalpog'iston yoshlar.